AQSh Senati prezident Donald Trump ishini ko'rib chiqishga qaror qildi. AQSh konstitutsiyasiga ko'ra, agar prezident oliy jinoyat yoki kichik xato sodir etsa, prezidentlikdan ketkazilishi mumkin. Amerika demokratlariga ko'ra, Trump Ukraina prezidenti Zelenskiyga Jo Baydenning o'g'li ishlaridan xato topish talabi bilan bosim o'tkazgan. Jo Bayden prezidentlik saylovida Trampning asosiy raqibi bo'lishi mumkin. Trump o'ziga qarshi ilgari surilgan ayblovlarni butkul rad etadi. This thing is a big hoax. It's a big hoax. It's a scam. It's a big scam. It's a witch hunt. It's a hoax. I'm too busy to watch it. Ammo AQSh parlamenti quyi palatasidagi demokratlar impeachment jarayonini boshlashgan. Ish Senatga oshirildi. Senatdagi tinglovda 100 senator ko'rsatma berishi ko'zda tutilgan. Ammo prezidentni lavozimidan ketkazish uchun Senatning 3dan 2 qismi ovoz berishi talab etiladi. Senatorlarning 53 nafari respublikachi, ular Trampga ovoz bermasalar kerak deyilmoqda. Shuning uchun ham Trump impeachment uchun Senatning 3dan 2 qismi ovozini to'plash dargumon deyishadi muxbirlar.